O'rtoqlar, sovutgichlar 2-3 milliondan boshlanadi desam, ishonasizlarmi? Sirus, Midea, Haier, Citronic, Loretto, Fer, Valna, Bryusa, Mega Emerland Alonso. Faqat original mahsulotlar bozor narxidan ancha arzon. O'zingizga eng yaqin bo'lgan arzonchi do'koniga keling va o'zingiz narxlarni solishtirib ko'ring. Lekin bu hali hammasi emas. Arzonchida katta aksiya. Aynan shu brendlardan 1 million so'mdan oshiq xarid qilsangiz, Latatrondan bitta sovg'a. Sizning xaridingiz 5 million so'mdan oshib ketsa, sizda ikkita imkoniyat. Eslatib o'taman, yuqorida ko'rsatib o'tilgan brendlardangina xarid qilsangiz, siz ushbu yutuqli aksiya ishtirokchisiga aylanishingiz mumkin. Barcha arzonchi do'konlarda har birida 2000 ta sovg'a. Ushbu aksiya arzonchining hamma filiallarida 20 dekabrdan 10 yanvargacha davom etadi. Bizning filiallarimiz Toshkent, Farg'ona, Namangan, Qo'qon va Andijonda joylashgan. Kechiktirmang. Bugun keling, bugun yuting.